Siz tasvirda ko'rib turgan holat Yozyovon tumanidagi Mustaqillik ko'chasida sodir bo'lgan. Undan ortiq transport vositalarida yo'l harakati qoidalarini shunchaki mensimay harakatlanayotgan haydovchilar va uning ichida bo'lgan ko'v navkarlar yo'llarda harakatlanish me'yorlariga bepisandlik qilganlari kamdek jamoat joyida yurish-turish qoidalarini ham buzishgan. Biz tomonimizdan minus bo'ldi haqiqatdan. Katta ko'chani to'ldirib, ko'pga xizmat qiladigan yo'lda, otasining uyida erkalik qilayotgan boladek tartibsizlik keltirib chiqargan bu shovozlar yozyevonlik. Tumandagi xonadonlardan birida yaxshi niyatlar bilan boshlangan to'yni ijtimoiy tarmoqlarda tomoshaga aylantirgan yoshlar to'y kortejida tuman ko'chalarida sayr qilishgan va bu o'z navbatida yo'lning qolgan ishtirokchilari harakatiga xalal berganini tasvirlardan ko'rish mumkin. O'zim yaqinda chiqavdi, nomerda har bir qadamimda o'zi. O'zbekiston chalib olib qo'yganimiz yo'q. Kech qolib bordi, endi qaytishda qaytaganmiz, borishdi yo'l patrul xizmat xodimi. Bu to'yda nimaga buni qilishadi? To'yda maqsad nima? Unda qilishdi. Yoshsiz, ichida yuribsiz. Madem, orzu havasdan. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizlik xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan shu kunning o'zida holat o'rganildi. Huquqbuzarlar shaxsiga oydinlik kiritildi ham. Transport vositalari esa vaqtincha jarima maydonchasiga olib kirildi. Tog'amnikida to'y bo'layotgandi, bolalar bilan aqib jiyanlarimiz aksiga olib chiqdim. Boshlig'imga fuqarolarni harakatiga xalaqit qildim. Qilgan ishim nafsustaman. Endi qaytarilmaydi. Ayni vaqtda huquqbuzarlar harakati yuzasidan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilyapti va ular qonuniy baho berish uchun sud organlariga yuboriladi. Shu o'rinda ota-onalarga aytmoqchi bo'lganlarimiz bor. Yaxshi niyatlar bilan elga dasturxon yozib to'y qilyapsiz. Orzu-havasni ham oz yaxshi. Qo'shtirnoqda odatga aylanayotgan bu kabi harakatlar farzandingizni baxti bekam qilib qo'ymasligi aniq. Aksincha, to'y kortejlaridagi o'yinqaroq yoshlarning yo'llardagi mavjud qoidalarga bepisand harakati to'yingizni azaga aylantirmasin deymiz.